Boshqa asabim bo'yasa. Hech qanaqa. Bismillah. Assalomu alaykum. Ya. Nima gap? Sana suv yo'qmi? Kelamiz. Ha, suv yusanglar suvda ketadi ash. Aka. Mayli, посмотреть на меня. Yo'q, qaytarma. Ota avlodimda yo'q, qaytarma. Salom avlod aka, 500 ming berdi. Yapishding siz? Ha. Yapishding. Ishlab chiqarish bo'lsa tekinga bu kishimga. Javob. Narx puliga sotib olaman. Onasi emsa bir marta yuk tashlasangiz bo'ldi, ya. O'zingiz jiyanlaringizga bo'ladi. Aka ishga bo'ling. 2 yilda bir pulim olib o'tmabdi, shirkatga. Men bekda. O'zi jada. 2 yilda bir ikkita ishlab, buni ishlab, pulim olib o'tmabdi. Naqd pul beribdi. Bak ne o'yla. Rustam aka. Xo'p, assalomu alaykum obunachilar. Jazel akkumulyator pishgan ekan. 678 Senegalda bormi? Xo'p, sezon akkumulyator qilib berdi 6 oy kafolati bilan xudo xohlasa 2 yil ishlarida. Niyatga bog'liq. Kimga shunaqa xizmatlar kerak telefon qilaverasizlar. Shahar bo'yicha доставка, установка bepul. Любой turdagi akkumulyator bizda mavjud. Bitta like bosib qo'yasizlar.